Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Samsultan brendi asoschisi Salimjonman. Tursunzoda shahridamiz. Murodjon akamda teplitsalariga keldik. Niholi Tursunzoda. Niholi Tursunzoda mana bu baqlajon terdik, bodring terdik, pomidor terdik. Nihoyat endi болгарский ga keldik. Hozir teramiz, ko'rasizlar. Buni qarang, bismillah. Bacha, buni go'zalligini qarang. Ana. Buni qarang. Xudo barakasini beraman desam, buni qarang. Alloh. Buni qarang. Mashalloh. Bitta daraxtda nechta bo'lgan? Buni ko'pligi qaranglar, zo'r. Mashalloh, buni qara. Ana болгарский ni qara. Buni kattaligini qarang, mashalloh, zo'r. Alloh barakali qilsin. Bu restoranga, Sam Sultan restoraniga свежий, свежий har kun boradigan joy. Buni qarang, katta, zo'r, badarajai oliy. Sam Sultan restoraniga har kun свежий, свежий chetdan boradi. Mana ko'ringlar. Alloh barakasini bersin. Zo'r. Kelinglar, marhamat, kutamiz.